Assalomu alaykum, Hunarmand TV a'zolari va YouTube tomoshabinlar. Azizlar, bugungi videomizda nasib bo'lsa Qashqadaryo viloyati Kasbi tumanidan mana пеноблок so'ragan aka ukalarimiz uchun hozir yangiliklar ham bo'libdi. Oldin ham videolar chiqarganmiz. Nasib bo'lsa ham video qilishga keldik. 7 aprel 2025 yil bugungi sanamiz. Azizlar, hozir bir qator narx-navolari, o'sha razmerlari haqida bilib olamiz. O'sha quyish jarayonlari ham davom etyapti mana. Qayergacha доставка bo'ladi, hammasini batafsil bilamiz. Avvalambor assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bizga o'sha razmerlar, narxlar, qayergacha доставка qilasizlar, keyin qanaqa variantlar quyilyapti, hozir yangiliklar, o'sha haqida Hozir mana tushuntirib ko'rib bersangiz. turganingiz, mana bular hozir seysmo uchun mana bu bular. Ha, bular seysmo uchun, ha? Seysmo uchun oxirgi qatorga. Mana bular tumba vazifasini bajaradi. Bu tumba. Ha, burchaklarga. Bitta terib ko'rsatamiz hozir buni, ozgina. Bular burchaklarga beton quyish jarayonida ishlatiladi. ishlatiladi. Mana shu holatda teramiz bularni. Shu holatda terib boramiz ana shu burchak bilan. Ichiga Ha, beton quyiladi, burchak ketaveradi, ha, bu. Burchakka. Faqat bitta burchak ketadi, mana bu yog'idan boshqa ketadi, ha? Butun. Bu yog'idan ham xuddi shunaqa ulanadi bu. Ha, ulanami? Ustma ust ulanib boraveradi bu. Ha, Mana tushundim. keyingi qatorda bu buniladi. Ha, Mana shu holatda mana ichida mana shunday beton. ketaveradi. O'sha nima edi, sement qo'yib, Sement qo'yib, armatura armatura qo'yib, beton qo'yib ketaveriladi. Shunday. Опалубка kerak emas. Опалубка shart emas. Birdan chiqib ketaveradi o'zi, ha? O'ziga o'zi опалубка si bor ichida. Bunday qarasa, три в одном. Ha, tushunarli. Narxlari, razmerlari. 60 ga 30, qalinligi 20. Shu ham 13 ming so'm kelishgan narxda. Bu ham xuddi shu holat. Bu nechi? 60 ga 30 mi? 60 ga 30. 60 ga 30. Balandligi 20. Balandligi 20 ekan. Bu опалубка vazifasini bajaradi. Armatura tashlab, mana shunga qo'shilib ketaveradi. Ha, juda chiroyli chiqadi bular. Bu oxirgi qator, ha? Oxirgi qator bu. Mana shunday beton quyiladi ichi, Ha, bu to'l. Uyda burchaklariga, seysmalarga. Ha, o'sha birinchi etaj tugash qismi, ha, ishlatsa bo'ladi buni. Bu narxi ham shunday 13 ming, ha? 13 ming so'm. Kelishtirib beriladi. Shunday. Объем kattaroq olinsa. Agar kattaroq bo'lsa, kelishtirib beramiz. Hozir yangiliklardan mana shu, keyin o'sha 60 ga 37 o'zidan quyiladi. Ha, keyin перегородка miz bu 12 razmer. Ha, uni ham ko'rsatib o'tamiz hozir. Hozir quyish jarayonlari ham davom etyapti mana. Shunday. Nasib bo'lsa hozir bir qator mana buni ham ko'rib o'taylik. Hozir quyib qo'yilgan mana o'sha заказ lar ham bor. Keyin masalan bemalol telefon qilsangizlar, заказ asosida ham qo'yib beriladi nasib bo'lsa. Shu sifati juda ham chiroyli chiqadi. Aha. Qirralari ham yaxshi ekan mana. Ko'p kishi o'sha пеноблок ni ko'ryapmiz, bo'sh deydi yo boshqa deydi. Biza ko'p yildan beri videolar chiqarib beramiz, hech qanday muammo bo'lmagan nasib bo'lsa. Ha, klientlar hech qanday muammo qilmagan. 3 yil, 4 yildan beri videolar chiqarib, o'sha sotiladi. O'sha mingdan ham ziyod olgan odamlar bor, ha, o'sha заказ asosida. 2,5 ming. 2,5 ming dona olganlar ham bu uchastkalar qurishyapti mana odamlar. Ko'rsangizlar bo'ladi. Endi hozir bu ho'l holat, ha? Bu yangi Qurimagan. qurilgan, u Bular- quruqlari bor. Ha, narigilar qurigan ekan. Mana tayyor o'sha пеноблок lar ham bu. Bu ham 60 ga 30, ha? Ha, 60 ga 30, 20, 30 20. Ha, 30 60 ga 20. Narxlari qancha? 13 ming so'm. Bu ham 13 ming, ha? Buni ham narxi 13 ming ekan. O'sha kelishtirib beriladi. Kelishgan joyi bor, bemalol o'sha so'rab, surishtirib, kelib ko'rib olsangizlar ham bo'ladi. Hozir ko'chani ham bitta ko'rib o'taylik. Mana ko'cha. Azizlar, mana bular перегородка ekan. Mana bular quyilgan, ha? Qurigan, Qurigan tayyorlari bular. Bu razmer nechidir bular? Bu 12 qalinlikda 60 ga 30. 12 60 ga 30 ekan. Bu narx qancha? Bu 9 ming so'm. Bu 9 ming ekan. Kelishtirib beriladimi, объем ga qarab olinsa? Kelishtiramiz juda. Mana bitta ish bo'ladi, ustidan silliqqina чётко qilib клей ga terilsa. Ishlarga, перегородка larga juda ham chiroyli. Ha, перегородка domlar bo'lsa yo uyni ichiga ham перегородка bo'lsa bo'ladi. Chiroyli chiqadi. Bunga keyin ana unaqa ilsa bo'ladimi ham, ko'p kishi o'sha savol beradi. Biron nima televizormi, qanday narsalar, hech qanday muammo bo'lmaydi. Yo'q, muammo bo'lmaydi. Анкер mi nami yo qanday? Ha, анкер bilan ilinadi. Ichiga ozroq пена qo'yib. Ha, пена qo'yib анкер bilan ilsa bo'ladi, hech qanday muammo bo'lmaydi. Qurigandan keyin faqat ho'l holati bu bo'sh bo'ladi. Shunday. Основание si shu gips bo'lgani uchun. Пена. Bular katta g'ishtlarimiz qurigan. Ha, bu katta g'ishtlar qurigan variant, ha. Qurigan g'ishtlar tayyor. Hozir o'tgan yil o'sha kosonlardan ham olishdi. O'tgan yil oldin reklama qilganimizga. Koson, Fazli. 15 qarshilarga ham yetkazamiz. Kosondan ham olib ketishyapti. Hozir Qashqadaryo bo'yicha murojaat qilsa bo'ladimi obunachilar? Bo'ladi. Qashqadaryo bo'yicha murojaat qilsangizlar, o'sha заказ asosida ham qo'yib beriladi. Hozir. Данный момент 7 aprel bugun tayyor quyilganlari ham bor, mana quriganlari. Endi soni aniq emas, a, qancha quyilgan? Soni 1000dan oshig'i bor. 1000dan oshig'i bor, a? Kunlik ham ketyapti-da, chunki kimdir 100ta, 200ta, 50ta ham olishadi. Hozir aholimiz ham o'sha 50ta, 100ta, masalan, o'sha sharoitga qarab, kunlik o'sha объем ga qarab olishyapti ekan. Kunlik ketib turibdi, mayda mayda, крупный ham ketyapti. Tushunarli. Katta объем bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Katta uchastkalar заказ olishadi. Ko'p yildan beri quyishadi. Oldin ham videolarni chiqarib berganmiz. Qashqadaryo bo'yicha murojaat qilaverasizlar bemalol. O'sha доставка si kelishiladi. Доставка si Yo'q, qanday hisoblanadi? Yo'q, доставка xizmatimiz yo'q. Ha, доставка xizmat bularda yo'q ekan. O'sha mashina gaplashib, kelishtirib qilib beriladi. Kelishtirib, yuklab, chiroyli beramiz. Donasi 13 000dan, 9000dan ekan, ikki xil. O'sha qancha ko'p olinsa, o'shanga qarab narxlari kelishtirib qilib beriladi. Mana, murojaat qilaverasiz, telefon raqam qo'yamiz, nasib bo'lsa. Ushbu joyimiz Qashqadaryo viloyati Kasbi tumanida joylashgan. O'sha пеноблок olmoqchi bo'lganlar, variant to'rt xil bor ekan. Bitta перегородка, bu bor, keyin katta, keyin ikki xil variant. Shu seysma betonlar uchun eng oxirgi qator, masalan, birinchi etajlarni tugatish, mana bu qurgan variant ekan. Bu seysmaga bu. Ha, bu seysmaga, mana, tayyor опалубка chalar. Mana shularni o'zidan qo'yib ketaverasiz, hech qanday опалубка qo'yish shart emas ekan, tayyorgina. Bu клей bilan terib ketaveriladi, ha? Ha, кафельный. Кафельный клей bilan teriladi. O'sha tergan jarayonlarni ham ko'rsatganmiz. Ko'rsangizlar bo'ladi, kanalimizda bor, bemalol murojaat qilaverasizlar. Azizlar, mana qurgan variantlari. Nasib bo'lsa, sezon boshlandi hozir. Mana bu tomonimiz to'la bo'lgan ekan, sotilib bo'lgan уже. To'laydi mana shu. Nasib bo'lsa, hozir o'sha qurgan variantlarni terib qo'yishgan, quyish jarayonlari ham davom etyapti. Заказ olishadi, aloqaga chiqaveringlar bemalol. O'sha Qashqadaryo bo'yicha Kosonmi, Fazlimi, Chiroqchimi, G'uzormi, Qamashimi, farqi yo'q. O'sha доставка si kelishiladi. O'sha mashina topib, bemalol murojaat qilaverasizlar. Mana, пеноблок o'sha to'rt xil variantini sizlarga ko'rsatdik. Videoni boshidan ko'rsangizlar, tushuntirib o'tdik, narx navolari kelishtirib beriladi, azizlar, aytgan narxga nisbatan. Mana, bu qurgan variantlari ekan. Azizlar, mana o'sha пеноблок so'ragan aka ukalarimiz uchun murojaat qilaverasizlar ekrandagi raqamlarga. O'sha Telegram bog'langan, прямой telefon qilsangizlar ham bo'ladi. Faqat Qashqadaryo bo'yicha заказ olishadi. Tayyorlari ham bor. Mana bu quyilganlar yangi ekan. Nasib bo'lsa, mana har xil variant. O'sha alohida ham sotiladimi, masalan, faqat unisidan olmasada, mana bulardan olaman desa? Aloqasi yo'q, alohida. Ha, farqi yo'q, ha, alohida ham sotib sotaveriladi. Размер larni aytib o'tdik. Mana, endi komplekt tersa, yaxshi chiqadi baribir birga. Komplekt tersa, juda ham chiroyli chiqadi. Ha, birdan o'sha seysmalar o'zi chiqib ketadigan, как qolipda varianti ham bor ekan, mana. Shunday. Azizlar, bizni kuzatishda davom eting. Instagram, Telegram, YouTubeda Hunarmand TV videosi chiqadi, obuna bo'lib qo'yinglar. Hammani topganga Alloh baraka bersin. Musofirdan turib ham заказ bersangizlar bo'ladi bemalol. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.